Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nima bu? Anaqangizda svet yo'q, ekaningizda tinchlikmi? Opa bir o'zi qo'qitib o'tiribdi. Ko'rinyapti sizlarga. Ha, mana. Voy, tovuqda xotini bor ekan, tovuqda eri bor ekan, molda xotini, molda eri, molda o'ynashini xotini. Ikkita xotin oling, xo'rasiga bo'ldi. Qora tovuqning tuxumi yaxshi bo'ladi, davrik. Ha. Ikkita tovuq, bitta xo'roz. Xo'roz qimmat ekan, buning $250 ekan. Ha endi Tovuq $50 ekan, qarilar. Eri $250 ekan. Necha o'zibi? hashatdan bilib qo'ysiz bo'laveradi. Haromi ishingni qil, kasofati. Xo'roz tug'maydi-yu. Siz o'ldirdingiz gapni. Ro'ro xo'roz yegan. Ya. Ey, xo'rozda hamma gap. Davrik. Aysan aytyapti, tug' deyapti. Xo'roz tug'maydi. Xo'roz bilan bir gaplashib qo'ymasak bo'lmaydi-yo. Qamab qo'yib turibdi, bular ushlab turish kerak. Yo, u xo'rozligini bilami? Hozir men gaplashib olayda. Opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz bergan xo'roz cho'ta ishlamayapti. Davrik hapa. Haromat to'g'risini ayt. Xo'rozing ana xo'rozmidi yo nima edi xo'rozing? Hozir tovuq olaman agar yana 3 ta tovuq olaman-da hozir. Agar ular ham tug'masa, kelib sen tug'asan bo'pti mana shu tuxumni. Xo'rozdan so'yib yuboraman bor-ku men.